Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda 5 qavatli binoni 5-qavatida 40 metr kvadrat bir xonali kvartiramiz sotiladi. Bahosi 280 million so'm. Mo'ljal Urganch park yanida. Bu domimiz, hurmatli obunachilar, 6 mikrorayonda joylashgan. Bu yer kirgan yerimiz. Ya'ni kirgan yerlarimiz ham katta. Devorlarimizni ham yeri chiroyli qilib oboy qilingan. Yana bu yerda yana o'ng qo'limizda polkalar o'tilgan. Bu xonamiz katta zal joyi, 3 metrga 5,5 metr. Bu kvartiramizni, hurmatli obunachilar, barcha jihozlar yap-yangi, hammasi qoladi. Hujjatlarni aytib o'tsam 100% tayyor. Chap qo'limizda sanuzyeli. Yang devorlari pastlari 100% kapel qilingan. Sovuq suv sudan muammo yo'q. Bu xonamiz, hurmatli obunachilar, kuxnya bo'lishi kerak edi. Kuxnyamiz balkonga ko'chirilgan. Bu yerni bir egalari chiroyli qilib xona qilib qo'yibdilar. Bu yerda yana kuxnya. Bu yerda yana yangi kuxnya mebel qoladi, yangi gaz plita qoladi. Barcha oynasi plastik akvaramlardan qo'yilgan. Zamonaviy kotelimiz yana kuxnyaga joylashgan. Sovuq suv, svet, gazdan muammo yo'q. Hurmatli obunachilar, Ruslan kanalida bor, telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60 93 740 60 00 bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.